Bizda qanaqadir склонность bor shu narsaga yoki bu ishni genetik, ota onada bog'liq qon tomir kasalliklari rivojlangan yoki sizni hayotingiz, hayot tarzingiz judayam noto'g'ri yoki o'sha qondagi muammolar, lipidlar baland yurishi mumkin, koagulogramma baland bo'lishi mumkin, свертываемость, сахар ni ko'rib turish kerak bunaqa holatda обязательно. Gomotsistein degan narsa bor, bu o'sha insult, infarktni uchrash ehtimolini ko'rsatib beradigan. Mana shu tahlillarni sizda ko'rib turish kerak 6 oydan, chunki bu holat yana takrorlashi mumkin. Hozir мелкий очаг, keyin esa уже крупный очаг, уже qo'l oyoqdan, gapirishdan, nutqdan olishi mumkin. Gapirishdan boshlayman. Но sizda tiklangan-ku, tiklangan.